Ota, yonimizda yo'qsiz-u, ammo qaygadir vaqtincha ketganga o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagini qo'yib, manzilga sog' omon yetganga o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga. Tugamas ekandi sog'inch muddati. Hovlimiz mung'ayib qolganmi go'yo, sizning kelishingiz hamon kutyapti. Kuldim do'stlar bilan tun kirib kelgach, ko'z yoshimga qo'shilib yog'ildim. Hozir chet eldaman, uydagilarmas, negadir aynan sizni sog'indim. Ota, ota, qiyin ekan rostdan otasiz. Maslahatu o'git, yo'q, yo'q, shundoq otasiz. Hammaning otasi o'ziga suyuk. Bugun bilinyapsiz, otasiz. Osmon uzilmadi siz ketgach, to'g'ri. Rizq ham kamaymadi, hayot shu go'yo. Ammo siz yonimda turgan davrlar kengroq, sharafliroq ekandi dunyo. Sezildi, uzildi nimadir sim-sim. Indamay o'shani olib ketdingiz. Mung'aygan, sarg'aygan mahzun ko'zlarda nedir surat bo'lib qolib ketdingiz. Alamlarim ichini kemirib yotar. Bilmam tun shu bo'lsa, tong qandoq otar. O'sha siz sezilmay yurgan chog'larim yashagan ekanman juda bexatar.